bu darsimizdan boshlab sizlar bilan ko'p hadlar bo'limiga kiramiz ko'p hadlar bu bir nechta bir hadlarning yig'indisidan iborat bo'lgan algebraik ifoda hisoblanadi ko'p hadlar ba'zi adabiyotlarda polinomlar ham deyiladi poli degani bu grek tilida ko'p ma'nosini beradigan so'z ko'p yoki bir nechta nom aslida ism nom degan ma'noni beradigan so'z bu lotin tilida lekin bizning matematikamizda hozir bu had degan ma'noni bildiradi had bu aslida nima ya'ni matematikada had deb nimaga aytiladi mana shuni avval yozib qo'yamiz so'ngra ko'p hadlar mavzusini o'tishni boshlaymiz had bu biror sonning biror sonning darajasi mavjud bo'lgan o'zgaruvchiga ko'paytmasiga aytiladi ya'ni a ko'paytirilgan x ning n nnchi darajasiga aytiladi had deb ana endi ko'p hadlarga ba'zi misollarni keltirib ularga tegishli bo'lgan parametrlarni ularni aniqlab beruvchi xususiyatlarni o'rganamiz misol uchun o'n ko'paytirilgan x ning yettinchi darajasi minus 9 ko'paytirilgan x ning kvadrati plus 15 ko'paytirilgan x ning kubi va plyus 9. mana bu bizda ko'p had xususan nechta haddan iborat ekan bu bizda 4 ta haddan iborat ekan mana bunday yozib qo'yaman 4 had deb so'z ko'rinishida yozmadim son ko'rinishida yozdim demak to'rt haddan iborat ekan nima uchun biz buni to'rt had deyapmiz chunki bizda de mana bu shakldagi to'rtta hadning yig'indisi bor yoki ayirmasi ham bo'lishi mumkin umumiy holda yig'indi deyila veriladi mana bu bitta xat mana bu ham yana bir had hisoblanadi mana bu ham bir had hisoblanadi bu ham bir xad hisoblanadi demak mana shularning barchasi hadlar deyiladi mana shularning hammasi demak bizda hadlar deylar ekan endi har bir had uchun koeffitsient atamasi bor koeffitsient bu mana bu yerda yozilgan a soni hisoblanadi demak bu koeffitsient tushunchasi ekan koeffitsient bu mana a ekan shundan biz mana shu to'rt hadimizdagi koeffitsientlarni topib chiqadigan bo'lsak ular plyus o'n yonida hech qanday ishora yo'q demak bu yerda plus turibdi de deymiz minus to'qqiz bu ham koeffitsient ishorasi manfiy ekan shuning uchun avval aytib o'tdimki bir hadlarning yig'indisi deyaveramiz koeffitsiyenti manfiy bo'ladi shunchaki keyingi koeffitsient mana plyus o'n beş, undan keyingisi plyus to'qqiz shu yerda biz e'tiborimizni mana bu 9 ga qaratamiz to'qqizning oldida birorta harf yo'q ya'ni soddaroq qilib aytganda harf yo'q deyapman aslida o'zgaruvchi yo'q x yo'q bu yerda biz yozishimiz mumkin x ning nolinchi darajasi deb chunki har qanday sonning nolinchi darajasi birga teng shuning uchun bu qismi tushib qolgan ya'ni yozilmagan aslida bor mana shu ko'p hadning koeffitsiyentlarining yig'indisini topmoqchi bo'lsak shunchaki demak mana shu sonlarni o'zaro qo'shib chiqamiz 10 minus to'qqiz plyus o'n besh va plus 9 larni qo'shib chiqsak 25 bo'ladi ana endi ko'p hadlarga yana bir boshqa misollarni keltiramiz xususan demak bu to'rt had ekan ikki hadga misol keltiramiz 9 ko'paytirilgan a ning kvadrati minus besh mana bu bizda ikki had hisoblanadi mana birinchi hadi mana i̇kki bu ikkinchi hadi yoki 3 y ning kubi plyus besh ko'paytirilgan y. mana bu ham ikki had hisoblanadi demak yozib qo'yaman bu bizda ikki had ekan takrorini aytaman mana buni men son ko'rinishida yozdim so'z bilan ham yoziladi ikki had deb bu yerda koeffitsiyentlar 9 bilan mana -5 ekan bunisida esa koeffitsiyentlar 3 bilan 5 ga teng ekan boshqa bir ko'p hadlarni yozamiz xususan bir hadning o'zini yozamiz bir hadlarga misol masalan deylik p ko'paytirilgan b ning beshinchi darajasi koeffitsient albatta butun son bo'lishi shart emas mana bunday irratsional son bo'lishi ham mumkin demak koeffitsient bu yerda p soniga teng ekan va darajasi besh ya'ni b ning beshinchi darajasi bu bir had hisoblanadi boshqa bir bir had 10 ko'paytirilgan zetning o'n beshinchi darajasi bu ham bir xat hisoblanadi shu turishda bir o'zi yozilsa koeffitsiyenti 10 ga teng bo'lgan bir xat deyiladi ba'zi bir xatlar ozod xat ko'rinishida ozod son ko'rinishida bo'ladi xuddi mana bu 9 ga o'xshab 6 ning o'zi koeffitsient ga teng lekin o'zgaruvchisi yo'q aslida o'zgaruvchisi bor uning darajasi nolga teng biz bu yerda hozir bir hadlarga misollarni keltirdik uch hadga ham misol keltirib o'tamiz masalan yetti ning kvadrati ya'ni yetti ko'paytirilgan y ning kvadrati minus uch ygik plyus pi bu bizda nimaga misol bo'ladi uch hadga misol bo'ladi va uning koeffitsientlari mana yetti minus uch va plus p ga teng ekan endi biz boshqa bir narsani o'rganamiz mana bu bir had demak ko'p hadlar aslida bir hadlarning yig'indisi ekan a ning nimaligini ko'rdik u koeffitsiyentlar ekan mana o'zgaruvchilarning oldida turgan sonlar endi x ning darajasi bor n mana bu darajadagi son xohlagan son bo'la olmaydi balki u manfiy bo'lmagan butun son bo'lishi kerak manfiy bo'lmagan butun son butun son agar daraja manfiy bo'lib qolsa yoki kasr son bo'lib qolsa bu bir haddan tashkil topgan yoki mana shunday bir xad tarkibida bor bo'lgan ko'p hadlar ko'p had deyilmaydi ko'p hat hisoblanmaydi misol uchun o'n ko'paytirilgan kning minus yettinchi darajasi minus to'qqiz k kvadrat plyus 15x kning kubi 9 to'qqizning o'zi mana bu yerda daraja manfiy bo'lgani uchun mana shuning hisobiga berilgan ifoda ko'p xat hisoblanmaydi yoki yeah. 9 ko'paytirilgan a ning 1 taqsim ikkinchi darajasi minus besh desak bu yerda daraja kasr son shuning uchun bu ham ko'p xat hisoblanmaydi buni boshqacha ko'rinishda yozishimiz mumkin 9 ko'paytirilgan ildiz ostida a minus besh demak bu ham ko'p xat hisoblanmas ekan yoki 9 ko'paytirilgan a ning a ayinchi darajasi minus besh bu ham ko'p xat bo'la olmaydi chunki mana bu asosdagi va darajadagi sonlar bir xil asosdagi son o'zgaruvchi o'zgaruvchi xohlagan qiymatni qabul qilishi mumkin manfiy musbat kasr irratsional va hokazo shuning uchun mana bu a ixtiyoriy qiymatlarni qabul qila olgani uchun bu ham mana bu ham ko'p had hisoblanmaydi endi ko'p hadlarga tegishli bo'lgan tushunchalardan biri ko'p hadning darajasi ko'p hadning darajasi deb yozib qo'yamiz darajasi buni qanday tushunish kerak mana bizda to'rt had berilgan to'rt hadning har bir hadining darajasi bor ya'ni o'zgaruvchining darajasiga qaraymiz mana bu yettinchi darajali bir had bunisi ikkinchi darajali bir had mana bunisi uchinchi darajali bir had bunisi nolinchi darajali bir had endi shulardan eng katta darajani olsak shu ko'p hadning darajasini topgan bo'lamiz demak mana bu bizda hozir yettinchi darajali to'rt had ekan mana bu esa bizda ikkinchi darajali ikki had deyiladi chunki mana bu yerda beshning oldida ham x bor lekin darajasini nolga teng dedik xuddi mana bu yerda va mana bu yerda bo'lgani kabi demak eng katta daraja ikki va ikkinchi darajali ikki had deyilar ekan bu esa uchinchi darajali chunki mana bu yerda y ning darajasi bir mana bir bunisi uch eng katta darajaga qarab turib aytamiz uchinchi darajali ikki xat deymiz mana bu beshinchi darajali bir xat, 15 beshinchi darajali bir had nolinchi darajali bir xat deyiladi yoki ozod hadi ham deyiladi nolinchi daraja bo'lsa bu esa ikkinchi darajali uch had deyiladi chunki ning oldida x bor uning darajasida 0. shuning uchun eng katta daraja bizda 2, eng katta darajaga qarab turib aytamiz ikkinchi darajali uch xat deb demak ko'p xatning darajasini biz aniqlay olamiz ana endi ko'p xatning standart shaklda yozilishi standart shakl yoki ko'p xatning standart shakli deymiz ko'p xatni standart shaklda yozish deganda ko'p xatning hadlarini darajalarning tartiblanish shaklida yozilishiga aytiladi ya'ni kattadan kichikka qarab mana bu to'rt hadimiz bizda standart shaklda emas chunki darajalarga e'tibor bersangiz tartib buzilgan yetti ikki uch nol bo'lgan aslida yetti uch so'ngra ikki keyin nol bo'lishi kerak demak yozib qo'yamiz shuni o'n ko'paytirilgan x ning yettinchi darajasi plus o'n besh ko'paytirilgan kning kubi minus to'qqiz ko'paytirilgan ning kvadrati plyus mana 9 deb yozsak biz ko'p xadni standart shaklda yozgan bo'lamiz ko'p xad standart shaklda yozilganidan so'ng eng katta darajali hadning koeffitsienti bizda bosh koeffitsient deyiladi bosh kofisiyent deyiladi